O'zi bajarmadimi anavi? Beradi 6 gektar. Suv kirgizib yuborganda paxtasini sug'oryapti. Turibdi, 6 gektar yer turibdi. Ular oilaviy sug'oradi. Paxtani ichida cho'milsa ham bo'laveradi. Cho'milsa ham bo'laveradi. E, sen gaplashging kelmayaptimi men bilan? Ha? O'yin qilyapsan. Man senga bekorga qattiq tekkanimga fermerlar chiqargan san bo'lasan. Man senga necha marta aytganman, fermeringda shipaningda to'plab shtab qil deganman. Хотя бы 2 kunda bir, 3 kunda bir bo'lsa ham bor deganman. Ha, bir oylab ham bormagan ekansan fermerlarga. Emil Price'larga. Emil Price'ligini qilib yurib. Ha? San 3 kundan beri axtaraman man seni, topilmayman, san topolmaysan. Ha? E, qo'yaymi hozir? Ha? Qo'yaymi hozir? Ha? Tiqilging kelyaptimi? Bo'ldi, tiqilasan. Bugun o'xshagan. Yaxshilik bilmagan. Qilgisi kelmayaptimi? Ol yerda bor. Topshir yerda. Topshir yerda. Bor, hozir arizasini ol. Olib kel hokimiyatga, olib kelib xonada yo'q. Yig'ishtir, turva xatingni yig'ishtirib ketaver. Hozir kirib topshirsin. Bo'ldi, bo'ldi. Ol.